Ertalab hayit namozidan keyin tarqataverasan, tushunarlimi? Mumkinmi? Ha, Shuhrat akam, Rustam akam, Hoji akamga ham alohida sovg'a qilib qo'ygan. Xo'p. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Yaxshimisan? Kel o'rtoq. Xo'sh. Oho, kimga bunaqa harakat shuncha pullar? Bilasan-u, nozik hamkorlarim bor. Ozgina e'tibor qilmasang, xafa bo'lib qolishadi. Men ham senga shu hamkorlarning qatoriga qo'shiladigan kattaroq bir hamkor topib keluvdim. O, yaxshi-ku. Zo'r barakali hamkor. Birni berasan, mingni olasan. Bir og'iz aytuvdim, xursand bo'lib ketganidan birga keldim men bilan. Voy chaqir, nima u esing joyidami chaqir, voy nima qilib o'tiribsan? Mani hech kim bezovta qilmasin. Alisher. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel.